iPhone 17 Pro, mana, ikkita bir xil qilib, чехол larni boshqacha boshqa qilishibdi. Akamiz bilan kelib olishyapti. Aka uka ekan bular. O'zingiz bir informatsiya berib yuboring endi, nima nimalar qilib berdingiz? Aka, qarang. Mana bitta чехол. Просто bomba. Стекло, original, ha. Original blokdan. Original blok. Mana чехол i. Чехол i ham Bitta sinab карбоновый ko'rsatay. Bo'lgan. Mana, mana telefonimiz. Telefonda rangini ko'rasizlar, silver Seri rang. Rangidan. Mana чехол karbon, xudo xohlasa, чехол bilan berdik. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Salomatsizmi? Qanday aka, narxlar ma'qulmi sizlarga? Xudoga shukur, aka. Qaysi tarafdan kelyapsiz, xudo xohlasa? Endi biz o'zi unaqada Pavelинский vokzalda ishlaymiz. Shu Instagramdan kuzatib, ma'qul kelganligi uchun mana shu yerda tanlov qildik, aka. Aka, endi bitta savol beraman. Bu telefonni olish uchun nima ish qilish kerak? И sizning ishingiz bilan necha kun ishlash kerak? Endi bizda примерно, aka, bir oy. Bir oy, ha? Bir oylik ish. Nima ish qilish kerak, aka? Endi biz повар miz, aka. Повар larga yuborib qo'yamiz videoni. Обязательно. Mana akalarimiz. Aka, yaxshi kunlarga Sog' ishlatinglar. bo'lasizlar, aka. Mana kimga shunaqa telefonlar kerak, marhamat.